Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, Ustam Masharipov kanali obunachilari, hurmatli vatandoshlar, xudo xohlasa, yana ko'rib turibsizlar. Bu obyektimiz ham bitishini oz qoldi. Yana ko'rishlaringiz mumkin, to'g'risidan ko'rsatamiz. Xo'p. Дымоход idan chiqdik, xudo xohlasa, yana ko'rishlaringiz mumkin. Дымоход ini ertang ajoyib etib o'rib, ertang bu ishimizni bitiramiz. Xudo xohlasa, inshaalloh, bu ishni topshirib, omon sog'ana, xudo xohlasa, 4 kilo ishga ketamiz keyin. To'g'rimi, Xushnud? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Asa bizani kuzatishda davom etasizlar, xudo xohlasa, 4 kilda ham ish boshlayapmiz. Undan keyin 4 kiloga 4 kilo ketamiz. Ana shunda yana ham ishlarimizni ko'rsatib boramiz, do'stlar. Kanalimizga подписаться bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lib, kimda kim shunday usta kerak bo'ladigan bo'lsa, kimadir shu ekrandagi telefon nomerlariga murojaat qilaverasizlar, do'stlar. Ichini bir ko'rsatib bering sizlar, hang. 100% огнепойный dan chiqqan, ko'rishingiz mumkin. Шов larına e'tibor beringlar, yana yaqinlashtiramiz. Ko'rdingizlarmi? Nechik? Layk bosib qo'yasizlar. Kimning fikri bo'lsa, kommentariya qoldiringlar. Ishi bilan kimdan edi? Danig'allar bir kommentariya yozib beringlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xohlasa, bu ishimizni bitirgandan keyin o'tlarni yoqib, qozonlarni qo'yib, ishimizni ham topshiramiz, xudo xohlasa. Omon bo'linglar, do'stlar, sog' bo'linglar.